bismillah alhamdulillah vassalotu vassalam ala rasulillah savol beribdilar savolni xulosalashtirsak shundaki inson yangi iymonga kirgan namozga kirgan paytida boshqacha bir lazzatni his qiladi namozda ibodatda hattoki shunda o'zidan o'zi uzu xursand bo'lib ketaveradi odam ko'ngliga hattoki shunday uh, lazzat kiradiki ko'zidan yosh chiqib ketadi hop buni endi vaqtlar o'tib inson topmay qoladi Yani, namozida husho'zi ketgan avvalgidek ibodatlardan lazzatlanish yo'q bu nimadan va nima qilish kerak yana o'shanaqangi holga qaytishlik uchun debdilar ho'p avvalambor biz bir narsani ta'kidlab o'taylik bu shu lazzatni topmay qoldik degan holat doimiy holatga aylanib qolganmi sizda yoki bu gohida shunday bo'lyapti gohida o'sha avvalgidek lazzat bormi shuni ham inobatga olish kerak agar gohida masalan namozlarni lazzatlanib o'qiysiz gohida esa qandaydir shu lazzat topmay qolasiz ana shu holatni aytayotgan bo'lsangiz bu o'zi insoniylik shu o'zi rasululloh sallollohu alayhi vasallam hanzala roziyallohu anhuga aytganlarideka va deganlar odamzod shunday bir soat unday bir soat bunday deganlar de ayni shuni so'ragan bo'lgan hanzala anhu sizni oldingizda o'tirsak jannat bilan do'zaxni ko'rib turganday bo'lamiz chiqib ahli oila oldiga borsak yana hammasi esdan chiqadi degan odamzod shunday deganlar bir kun unday bir kun bunday lekin agar odam umumiy tarzda o'shanaqangi ibodatdan lazzat topolmaydigan darajaga borib qolgan bo'lsa ana buni haqiqatda qayg'urish kerak nima uchun chunki inson dinga kirgan paytda birinchi dinga kirgan paytda namozni o'qiganda ham xuddi shunday islom uni hamma o'tmishini tozalaydi inson shunda onadan tug'ilganday bo'lib kiradi haligi dinga ya'ni fitrati top toza bo'lib dinga kiradi ana yani shu top toza fitrat aslida ibodatdan lazzatlanadi buni bir ta'bir joiz bo'lsa masalan inson aslida mana haqiqiy hligi toza inson bo'lsa haqiqatda inson zoti bunday bir chiroyli manzarada yurishlikni toza havolardan bunday de bir deb shimib bir to'yib nafas olishlikni istaydiku to'g'rimi asli insonni tabiati mana shuni istaydi qachon bu tabiat haligi buzilib ketsa ana shunaqangi haligi tamaki chakkan joyda sigaret chekkan nasha chokkan joydagi o'sha nashani ham hidlab o'tiraveradigan bo'lib qoladi ana shu paytda haligi bitta toza shunday tog'larda yurgan o'rmonlarda yurgan odam kelib shunaqangi nashonatlarni ichiga kirib qolsa u chidayolmaydi to'g'rimi o'shanaqangi joyga u o'sha o'zini haligi toza joyiga ketsa shunday rohat qiladi mana bular bo'lsa o'shanaqa joyda o'tiraverib o'zi o'rganib qolgan u toza bilan notozani farqiga bormay qolgan ya'ni shuni bir tabir joy misol qilmoqchimanki insonni fitrati ham xuddi shunday u namozni boshlaganda iymon yo'liga kirganda shunday bir top toza islom uni hamma gunohini kechirib yuborgan holatda bu dinga kiradida ana shu uchun <muchos> hali uni gunohi yo'q ana bu ibodatlar bilan lazzatlanib xuddiki haligi bir o'rmondagi tog'dagi toza havoni olib lazzatlanayotgan odamdek bo'lib bu odam maza qilib yuboradi natijada ibodat qilar keyin qilaveradi qilaveradi ibodatlarna ham va o'shani asnosida de, gunohlarni ham qilaveradi qilaveradida keyin bu odamni haligi sigaret chekadigan odamni o'pkasiga o'sha sigaretni tutuni tiqilaverib toza havo bilan sigaretni farqiga bormay qolgandek mana bu odamni ham gunohlari ko'payaverishlik sababidan ana shu narsa qalbga bog'lanib qoladi keyin bu odam ibodatlar lazzatini sezmay qoladi haligi sigaret chekayotgan joyda bu miskni hidi sezilmay qoladiyu xuddi o'shanday mana bu odam ham gunohlar ko'payaversa insonda o'shanaqangi ibodat lazzatlari sezilmay qoladi burun sezmay qolganidek xushbo'ylik bilan sigaretni hidini qalb ham mana shunaqangi pokiza lazzat bilan bu harom lazzatni sezmay qoladi arasini ajratolmay qoladi qalb bu narsa bir kun ikki kunda bo'lmaydi uzoq vaqt ichida bo'ladi inson uni asnosida men dinda yuribman deb o'ylab yuraveradi holbuki aslida o'sha şey, dinda yurganiga qo'shimcha ravishda gunohda ham yurgan bo'ladi shu uchun ham alloh taolo o'tgan ahli kitoblarida ular diniga amal qilib yurgan holatida birdaniga sizlarni qalblaring qotib ketdi demagan yani, qarang qur'onda olloh taolo aytadiki so'ngra qalblaring qotib ketdi deydi qarang so'ngra degan gap nimaga kelgan ana shu yerda yuqoridagi narsani o'zi ya'ni inson dinga kirdi degani bo'ldi degani emas agarda e'tibor qilmasa sekin sekinlik bilan gunohlar ham uni xuddi shu dinidek uni qalbiga o'rnashib qolib natijada bu odam sezmay qoladi ibodatlar lazzatini bu ancha vaqtda bo'ladi shayton bunda uzoq vaqtda foydalanadi odamdan so'ngra deyapt shuning uchun de ham alloh taolo mana birdaniga emas so'ngra deyapti ya'ni bu so'ngra deganini bildiradiki shuncha vaqt ichida ahli kitoblar ham o'zlaricha dindamiz deb yurgan shunga qo'shimcha ravishda lekin qancha haromxo'rlik gunohni ham qilib yurgan natijada sezmay qolgan dinini lazzatini sezmay qolgan mana qalblaring toshdek qotib ketdi degan deganqalblaring toshdek qotib ketdi yoki undanda og'irroq qotdi kerak bo'lsa degan demak inson uzoq vaqtda dinda yurdim deganda gunohda yurganligini ham unutmasligi kerak ibodatni qo'shimcha ravishda gunoh ham ketayotganligini shuning uchun gunohda doim istig'forda bo'lish kerak tavbada sadaqotlar ibodatlarni ko'paytirish kerak toki haligi gunohlarni kasofatini yuvib tursin ya'ni shunda qalbi soda turadi ibodat lazzatini his qilib turasiz ho'p keyin yana bir oyat borki olloh subhana va taolo iymon keltirganlarga ana shunday dinga kirib olib lekin

va mana bu nozil bo'lgan haqqi yumshashlik vaqti kelmadimi degan o'tgan ahli kitoblarga o'xshashlik o'xshamaslik vaqti kelmadimi o'tgan ahli kitoblarga ham uzoq vaqt o'taverishligi mobaynida ularni ham qalblari qotib ko'plari fosiq bo'lib ketgan degan bu yerda ham xuddi shu narsani ishora qilyapti qarang iymon keltirgansiz uni olloh hammani aytyaptimey iymon keltirganlar deyapti unda shubha yo'q demak gap mo'minlar haqida ketyapti kimdir aytasinda yahudi gapiryapti faqat deb olloh mo'minni gapiryapti mana ey iymon keltirganlar sizlarga fursat kelmadimi deyapti mana bu bildiradiki olloh qo'yib qo'yadi masalan mayli bu yuqorida aytganimizdek har kun bo'lish kerak deb olloh talab qilmaydi insondan har kun bir xil shunday yuzga yuz iymonda yurish kerak deb lekin bir kun bir oy bir yil ikki yil shuncha vaqt yuraveryapsizki hech hali ham tuzalmayapsiz ana shu narsani olloh qaralyapti de bu yerda ha bo'ldida endi deyapti fursat kelmadimi endi tuzalishlikni uzoq yuraversangiz deyapti ha deb shunaqangi zalolatda zalolatda demasangham ana shunaqangi g'ofillikda yuraversangiz deyapti u o'tgan ahli kitoblarga o'xshab qolasiz ular ham xuddi shunday yuraverardida uzoq vaqt o'tgandan keyin qalblar qotib ketardi deyapti ey qalbga qaranglar deyapti ya'ni ko'pchiligi fosiq bo'lib ketardi ahli kitoblarni ana shuning uchun ham mana shu oyatni tafsirida imom muslim rivoyat qilganlar abdulloh masud roziyallohu anhu aytgan ekanlar biz iymon keltirganimizdan keyin to'rt yil o'tib mana shu oyat tushdi deganlar qarang bor yo'g'i to'rt yil o'tib to'rt yil o'tdi o'tmadi shu oyat tushdi deganlar ya'ni bir yil o'tar mana yuqorida aytganimizdek ho'p isloh qilib a o'zini desak mayli endi ish ko'p boshqa chalg'ayapti shekillida deb uzr bersakda masalan ikki yil o'tdi uch yil o'tdi to'rt yil o'tdi masalan olloh ana shunda birdan tanbeh tushai bo'ldida de endi deyapti mana ha hali u desa hali bu desa yuraversa to'rt yil o'tib ketdi oradan degan bo'ldi endi fursat kelmadimi bunday bir iymonga qalbga bir yumshashligini allohni zikriga va qur'onga qalb yumshashligini fursat kelmadimi degan mana shu oyatni o'zi ishora qilib qo'yaptiki nima qilish kerak endi shu qalb qotib ketmaslik uchun desa allohni zikri, de <laughs> zikri. inson ya'ni tinimsiz allohni zikrida yurishi kerak zikr masalan xos bir vaqt talab qilmaydi yo'lda ketyapsiz ishni qilyapsiz u faqatgina tildagi zikr emas his qilish olloh taoloni ya'ni doim yurganingizda turganingizda robbim men bilan degan narsani his qilib yurishlik va yana nozil bo'lgan haq deyapti ya'ni qur'on qur'on ham asli zikr lekin uni bir alohida sharafi borligi uchun olloh xoslab keltiryapti ana shu qur'onga ham qalblaring yumshash vaqti kelmadimi deyapti demak ko'proq qur'on o'qish kerak va eshitish kerak shunda siz mana eshitgan o'qigan paytingizda o'sha lazzatga qaytib qolyapsizmi a keyinchalik yana bir kun eshitmay qo'ysangiz yana eski qoga qaytib qolyapsizmi buni aytdiku bu zarar qilmaydi inshaalloh mayli inson bir kun unday bir kun bunday uni aytdik hadisda mana lekin olloh malomat qilayotgan narsa ana shu yillab inson mana shunaqangi g'ofil holda yuraverishligi shu e oyatni yana tafsirda abu muso ashari roziyallohu anhudan keladi u kishi basra ahlini qorilariga odam jo'natgan ekanlar hamma qorilar to'dalansin deb u kishini oldiga uch yuzta qori kelgan hammalari qur'onni yaxshi o'qiydigan qorilar shunda abu muso ashari ularga aytgan ekanlar sizlar bas basra ahlini eng yaxshilarisizlar qorilarsizlar degan sizlar qur'onni o'qinglar va sizlarga bu qur'on o'qimaslik uzoq davom etmasinki qalblaring qotib ketadi sizlardan avvalgi ahli kitoblarni qalblari qotib ketgandek degan ekanlar bu ham imom muslumdan kelgan rivoyat ko'ryapsizmi mana sahobalar davoni qayerda deyapti sizlar qalblaring qotib ketadi o'qib turinglar qur'onni deyapti qori bo'ldim degan bo'ldi degani emas bu mana endi abu muso qur'onni o'qib turinglar deganliklarini ma'nosi tushuninglar uni degani chunki gohida ko'ramizku qancha qorilar bor qur'on o'qiydi qalbi qotib ketgan uni o'zi ham foyda bermaydi chunki aslida tilovat nima degani qur'oni tilovat qilinglar degani tilovat deganini ma'nosi o'sha qur'ondagi narsalarni izidan tushish degani ya'ni shu yurish shu yo'lida degani bu uchun üçün tushunish kerakmi qur'onni yani darslar iç eshitish kerak yoki boshqa qilish kerak xulosa shuki mana shunda endi o'zgarasiz siz o'sha lazzatga qaytganday bo'lasiz bir kun ikki kun mayli lekin ertaga qaytib qolasiz bu narsai endi u olloh uzr bergan mana uzr berdilar unga mayli o'zi odam shunday bir kun unday bir kun bunday lekin yillab holat mana shunaqangi g'ofillikda o'tmasligi kerak